Nós, Agência África Orkadımı, nümeti buyuruz. Fikirini komentarga yazıp kaldın. Hazır bunu çünçür bilemem. Cinsi alakada orgazm his kılmayapsız mı? Yok ki bu mesela cinsi alakaya hoşunuz yok mu? Ondan sizlerge soft warming lubrikantını tavsiye etemem. Bu, terini isteş hususiyeti sebeple kızdırıcı ve ehtiroslarga boy lubrikant hesaplanadı. Soft warming mahsulotu cins aloqadan oldin cins a'zo organlariga sürtüledi. Bu, o'sha yerini istedi ve ilitadi. Ve cins aloqa payti sizgi organlar funksiyasini kuchaytirib beradi. Cins a'zolarini istish effekti sababli cins aloqa payti ayollarda libidoni oshirib beradi, orgazmni kuchaytirib beradi. Erkaklarda esa shahvatni qo'zg'atuvchi, ereksiyani kuchaytiruvchi effektga ega. Soft warming lubrikantini O'zbekiston istalgan dorixonalardan topishingiz mumkin. İkkita savol beraman. İkkita savol. Mana shu nos sizni sog'lig'ingiz ketishiga arziydimi? Birinchi savol. İkinci savolim siz farzandingizga nosni taklif qilgan bo'larmidingiz chekishni? Albatta fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. To'g'ri va insof bilan yozing javobingizni. Ko'ramiz, kim nima derkan. Do'stlar, albatta nos jinsiy zaiflikka olib keladi. Buni hozir tushuntirib beraman. Birinchi navbatda bu yurak, o'pka, buyrak, jigar va qon aylanish tizimasiga ta'sir qilib, ularni ishdan chiqaradi. Keyingisi sizda tishlarni yemiradi. Og'iz, til, qizil o'ngach, me'dada uchraydigan rak kasalliklarining aksariyati nos kesilarda uçuruydu. Albatta bu sizni rak kasalligiga olib kelishi mumkin. Undan tashqari fikrlashingizni susaytiradi, xotirani pasaytiradi va bepushlikka olib kelishi mumkin. Mana shu nosni tarkibidagi zararli moddalar birinchi navbatda aytib o'tganimdek qon aylanish tizimasiga ta'sir qilib, qon aylanishni buzadi. Bilasiz, jinsiy olat turishi uchun, qattiq turishi uchun bunga qon kelish kerak. Qon bilan to'lsagina jinsiy olat turadi. Agar qon aylanishda muammo bo'lsa, qon tomirlari shikastlangan bo'lsa, jinsiy olatga qanday qilib qon keladi? Yaxshi kelmaydi, unda jinsiy olat ham yaxshi turmaydi. Buni sizdan chiqazmang. Agar yurak ham shikastlanadigan bo'lsa, albatta uni ham shikastlaydi. Mana shu nosning tarkibidagi zararli moddalar. Yurakni ishlash faoliyati ham buziladi. Albatta keyin yana sizda aylanib kelib jinsiy zaiflikka ta'sir qiladi. Bepushlik moyaklarga ham ta'sir qiladi. Moyaklarda qon aylanish buziladi, intoksikatsiya bo'ladi moyaklar mana shu zararli moddalar hisobiga va u yerda spermatozoidlarning soni, harakatchanligi pasayib ketadi. Mana shu bo'yicha men Instagramda video qo'ygandim. Juda ko'p men negativchilarga uchradim. Ya'ni men bobom 15 yil chekkan, o'zim palon yil chekaman, mana 30 yil bo'ldi chekaman, 15 yil bo'ldi chekaman deydiganlar. Eshitib oling. Mana shu odamlarga keyinchalik nima bo'lishini bilmaysiz-ku. Hozir nima bo'lib kelganini bilmaysiz-ku. Mo'sht rak rivojlanayotgandir. Mo'sht jinsiy zaiflik bordir, mo'sht yurakida muammo bordir. Buni ular nos bilan hech qachon nosdan deb o'ylamaydi. Sababi nos yegandan keyin ular mazza qilishadi, lazzatlanishadi. Shuning uchun bu nos degan narsani chekmang. Bu sizga bepushlikka olib kelishi mumkin, jinsiy zaiflikka olib kelishi mumkin. Va sizlarga ikkita savol beraman. İkkita savol. Mana shu nos sizni sog'lig'ingiz ketishiga arziydimi? Birinchi savol. Ikkinchi savolim siz farzandingizga nosni taklif qilgan bo'larmidingiz chekishni? Albatta fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. To'g'ri va insof bilan yozing javobingizni. Ko'ramiz, kim nima derkan.